Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizlar hozir Toshkentda Chilonzordamiz. Bunyodkor stadioni ro'parasidagi Magnum savdo markaziga keldik. O'tgan safar mini teplichkamni xuddi mana shu savdo markazidan olgan edim. Hozir yana ichkari kirib bir narsalar tomosha qilamiz. Sizlarga obzor qilib ko'rsataman. Mana marketga o'sha kirish yo'laklari. Judayam katta savdo markazi. Bu yerda gullar ham bor. Juda chiroyli gullar. Hozir ichkariga kiramiz. Mana birinchi qatorga kirdik va meni sevimli joyimga aylanib qoldi bu yer. Mana shu lekadan qidirib yurgandim. Juda chiroyli leka kepti. Va buni narxini hozir ko'rsataman. 13500 so'm. O'rtoqlar, rosa chiroyli. Menga yoqdi. Buni olamiz. Muhammad Mustafa ham men bilan birga yuribdi. Mana o'sha men olgan teplichkadan, mini teplichkadan bu kattasi. Xullas, menimcha hammasi katta razmerlar qolgan shekilli. Yo'q. Ayo mana, ikkitaligi ham bor ekan. Ozgina maydasi. Qarang, hozir bunaqa turlari ham ketdi. Bunisi ham chiroyli. Buni faqat ustiga yopadigan qap krishkasi, qapqog'i bu yo'q ekan. Faqat tagida turadigan tarelkasi, padoni va shunaqa stakanchalar. Bu yerda 1 2 3 4 5 6 12 ta dona ekan va buni narxi 32800 so'm ekan. Mana bu udobrenyalar ham juda zo'r udobrenyalar. Mana bu orxideya uchun udobrenya ekan. Bularning narxi 70300 so'mdan. Mana bu ham Greenwood udobrenya bu ham. Bu o'sha udobrenyalarning suxoy anaqasi. Tayyorlangani bu 116700 so'm ekan. Bu yerda gruntlar bor ekan, 40 litrlik grunt для теплицы yozilgan. Universalniklar. Har xil gruntlar bor va mana chiroyli tuvaklarimiz ham bor ekan. Mana bu tuvaklarimiz 2 qavatlik, prozrachniy, mana 2 qavatlik. Bular 16 mingdan ekan, 16100 so'm. Hozir mana bu tuvak ham menga yoqdi. Buni tagiga ham tarelka qo'yish shart emas, o'zini tarelkasi bor. Mana suv yig'adigan joyi. Xo'jayinim ham meni snimat qilib boshladi hazillashib. Mana shu 10300 so'm. Menimcha mana shu rangidan olishimiz kerak. Havo rangi 10300 so'm. Вообще arzon. O'shandan mana bular 2 qavatligi. Bular 16900 so'm ekan. Ranglari juda ham ko'p va kichkinalari ham bor ekan. Mana 5800 so'mdan hozir. Bular mana bunaqa kichkinacha 5800dan. Turlari juda ham ko'p. Katta tuvaklar ham bor. Ular ham mana bunaqa katta tuvak va 2 qavatli bu ham. Buni narxi 34600 so'm ekan. Mana bu tuvak ham chiroyli tuvak ekan. Menimcha bundan ham olaman 36200 so'm ekan. Meni takras bir ikkita gullarim bordi, katta tuvakka o'tkazishga uje vaqti kelib qolgan. Hozir bu yoqlarni ham ko'raylik, balkim bu yoqdan ham yaxshi variantlar chiqib qolar. Ko'rib turganingizda mana bu tuvak ham 21500 so'm. Mana bunisi 40700 so'm.
katta tuvaklar 167.400 so'm. Man bular 55.800 so'm. Xullas har xili bor ekan. Oddiy tuvaklarimiz ham bor. Men hozircha mamdaqa tuvakdan 2 ta oldim. Menimcha kattarog'idan olishim kerak, chunki mayda tuvaklarim juda ham ko'p. Menimcha mana shundan ham olishim kerak. Ham bu kichiklarni qo'yib qo'ysammikan, kattaroq olsammikan. Bu 17.000 dan ekan, 17.000. E mana bu ham chiroyli ekan. Bu ham xuddi qarang, shunaqa tagida tarelkasi o'zi bilan birga. Bunisi 21.700 so'm ekan. Menimcha mana bu ikkalasini qo'yib qo'yaman, kichkinalarni. Va o'rniga katta olaman. Hozir bularni joyiga qo'yib qo'yay. Mana qo'ydik joyiga. 36.000 so'mlik bundan ham olaman. Katta bular. Sariq tuvagim yo'q edi va mana sariq tuvak ham oldim. Qarang o'rtoqlar, menga yana nima yoqib qoldi bu yerda. S novim godim deb yozilgan. Bu yonadi. Simlari bor, tok bilan ishlaydigan. Menimcha yangi yilga do'konimga qo'yib qo'ysam ham, eshigiga ilib qo'ysam ham chiroyli tursa kerak. Bu narxini hozir ko'ramiz. 48.300 so'm. Menimcha rangli figura yo'q, bu boshqa ekan. Так. Hozir narxini topib olaman, keyin aytaman nech pulligini. Bu mana shu rangli figurka, shu yonadi shekilli, shuning uchun ham rangli figurka deyilgan. 48.300 so'm ekan. Perchatkalar ham bor ekan yuqorida. Perchatkalar 13.800 so'mdan ekan. Men buda narxini ko'rsatdimmi? 32.800 so'm ekan. Mana bu olgan tiplechkam mana 20.100 so'm ekan. Kichkinasi 13.700 so'm. To'xtang, Muhammad Mustafa'ni ham ko'rsatay. Muhammad Mustafa'ni qaranglar. Arabaga savoldik buni. Buni o'ziga bitta alohida araba, bizga va bitta alohida araba. Qizlar yangi yil uchun juda chiroyli svechkalar, ya'ni shamlar bor ekan, har xil. Xidlik, xidsiz. Mana bu 25.900 so'm. Buni yoqqaningizda mana shu gullarni hidi kelib turadigan shamlar. Men hozir ozgina mavzudan chetlashib ketdim, menimcha. Ozgina bo'lsa ham abzor qilib beray deb o'yladim. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan bugungi video roligim nihoyasiga yetdi. Dalshi men o'zim hozir magazinni aylanishda davom etaman. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing va keyingi video roliklar orqali ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Adaliyat adiyasi